Hop, bugun sizlarga shu gaz qo'ydirmoqchi bo'lgan akaxonlarga chiroyli ishda qanaqa bo'lishini, больше Italiya запчасть qaysi bo'lishini, eng birinchi o'rinda sifat qanaqa bo'lishini bir ko'rsatib o'tmoqchiman. Keyin gaz запчасть larimiz bor, propan, metan, Turkiya, Polsha, Italiya hamma turidan bor. Keyin biz запчасть larga ham 1 yil garantiya beramiz. Hozir biz Tracker 2 mashinamizga propan установка qildik и Polsha, Italiya запчасть lar bilan qo'yib berdik. Keyin 12 ta viloyat bo'ylab biz garantiya beramiz. Servis sentrlar bor o'sha запчасть larimizga 1 yil. Keyin 3 oy servis sentr xizmatimiz ham bor. Hozir shu qilgan ishimizni, qo'yilgan запчасть larni ko'rib baho berasizlar. Keyin bizda birinchi o'rinda sifatga baho beriladi, akalar. Tracker 2 mashinamizga, akalar, hozir propan установка qilib berdik. Eng ideal full komplekt Polsha, Italiya запчасть lar bilan qo'yib berildi. Ishlariga baho berib berasizlar. Alex Nano OBD funksiyali bo'ldi. Bu Polshaniki hisoblanadi. Original blok управления si, akalar. Valtek форсунка miz Italiya, nozik reduktorimiz ham Italiya, shilellar hamma joyi Italiya bo'ldi. И maxsus kronштеynlar qotirilgan bular. Ishimizni sifatiga baho berasizlar. Ish bo'lgandan keyin motorlarni чистка qilib klientlarimizga topshiramiz. Keyin biz bu запчасть larga 1 yil garantiya beramiz, akalar. Servis xizmati 3 oy. Kompyuter ishlari bo'ldi. Mana tayyor, mashina gazda yurishga tayyor, akalar. Keyin включатель lari ham chiroyli LED включатель lardan bo'ladi. Xohlagan ranglarga qo'yib beramiz. 47lik balon bilan установка qilib berildi. Bizda xizmatlarga albatta garantiya beriladi. 3 oy, запчасть larga 1 yil garantiya beriladi. Buni hammasi, akalar, Trengazota servisda bo'ladi. Hammalarni kutib qolamiz. Kelaverasizlar, akalar.